kim bir toifaga o'zini o'xshatishlikka harakat qilsa u odam shulardan hisoblanadi boshqa bir toifaning bir amalini qilishlik avvalda xohlamaslik bilan boshlanadi majburlik bilan keyin buni xohlab ikkovi barobar bo'ladi keyinchalik buni hasan sanaydi keyinchalik hasan sanabgina qolmasdan buni mudofaa qiladigan himoyachiga aylanadi agarchi islomga zid bo'lsa ham har bir ummatga o'zining amalini shunday ziynatlik qilib ko'rsatib qo'yganmiz har bir ummat o'zini amalini ziynatlik qilib ko'rsatadi biror bir kishi yomon ish qilyapman deb bilmaydi sahar turishlik yaxshi ibodat birodarlar deb aytsangiz sahar turishlik ollohni buyrug'iga muvofiq rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilgan amallarni bajarishlik degan so'zni aytgunizcha ham aytishligi mumkinki bizning amalimiz ham yaxshi ekanda sahar turamiz deydi har bir ummatni tekshirsangiz quloq soladi oyat hadislarga o'ziga kerakli joyi chiqqanda mana shu narsa esidan chiqartirishlikka ham harakat qilsangiz esdan chiqmaydi mo'jiza keltirgan vaqtida iymon keltirmaydi ular nimaga ularning avvaldagi iymon keltirmasliklarining sababi mo'jizani bo'lmasligimidi yo'q ular avvalda mo'jiza talab qilmovdi sizdan sizdan qani haq bo'lsa menga tushuntiring deb keladi haqni tushuntirib bo'lganingizdan keyin javob qolmagandan keyin endi mo'jiza keltiring deydi u mo'jizani kelgandan keyin ajoyib bir sehrgar ekan deb ketaveradi o'zi hayotda mo'jiza emas narsa yo'q insonning so'zlashligi uni boshqalar tushunib turishligi unga yarasha savol javoblarning tez bo'lishligi og'izda harflarning tashkil topishligi bu harflar o'ziga yarasha mafhumlarni ifoda qilishligi va shu narsaning birovni turuvchini o'zida hal bo'lishligi kuladigan narsalarni gapirgan vaqtda ta'sirlanib kulgini paydo bo'lishligi yig'laydigan narsalarning so'zlar tashkil topganda bundan yig'larni paydo bo'lishligi insonning o'zini shu so'zda mo'jizani olib keling degan so'zi o'zi mo'jizadir ana biror bir mo'jizaviy holatni da'vo qilmadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam men sizlarga o'xshagan insonman dedilar men ham ovqat yeyman men ham turmush qilaman uxlayman bedor bo'laman men sizlarga o'xshagan insonman dedilar shundagina insonlarning ergashishligi kerak bo'ladi lekin biz shunday insonga ham ergashmasdan qoldik birodarlar biz boshqa bir bu kishining yo'liga qarshi bo'lgan insonlarga ergashib ketdik